Assalomu alaykum qizlijonlar. Sabi muslimka kanalimga xush kelibsiz. Bugun ASMR video chipslarni tostitos bilan yeb ko'ramiz. Tostitos avokadoli, realni avokadodan tayyorlangan va sabzavotlar bilan. Qani endi boshladik. Qizlajonlar, ko'pchilik kanalimni maqtab yozibdi. Birinchi marta ASMR video qilganimni juda ham hammaga yoqibdi. Men bundan juda xursand bo'ldim. Rahmat sizlarga, Alloh rozi bo'lsin. Endi bo'lsa, mana bularni ochamiz. Menga buni bitta o'zi yetib ortadi. Bunisi shart emas. Mayli. Turaversin. Tostitosni ochamiz. Oh. Qattiq. Buni ichida kartoshka, lavlagi, shirin kartoshka ham bor ekan va rediska sifat shunaqa narsalar bor ekan. Rosa mazali. Men buni juda ham yaxshi ko'raman. Boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Ranch bilan ish kerak. Bu ham achchiq. Hozir. Endi bo'lsa, buni bilmayman, lekin ranchlarni olib yeyish boshlaymiz. Bu menimcha ranch bo'lsa kerak. Bunisi lavlagi. Yaxshi. Tez. Qo'lni yomon qilmaydi. O'shaning uchun.
mazali. Ayniqsa lavlak. Ой, очек. Ай, там он зачемас. Источники. Минеральная вода. Кола олиши старчик. Столовая, газированная, хлоридная, гидрокарбонатно-сульфатная, натриевая, кремнистая. Это медицинские тамки вот тут. Буна казна чукурма кянит. Ой! Thank you.
shirin kartoshka edimiz. Videoyim o'z nihoyasiga yetib qoldi. Sizlarga yoqqanidan juda ham xursandman. Ko'proq qiling deb sizlar. Qildim. Tashakkurlar. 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 Qizlar jonlar. Сларни, я скоро поколю. Поколю в чем? Сабимуслимкаофficial.